Bu Bedapress emas bu, Bu qalbakisi ekan. Shoxda bo'ladi original Bedapress. Tushundingmi? Menmi originali. Tushundingmi? Hammasi o'zim. Yigitlar, Bedapress bormi? Ha, bor. Bor Bedapress. Hozir boramizda mana hozir. Mana mendan Bedapresschi. Nech puldan bular? $100. Bedapress aytyapman, nech puldan? Ha, $100 bizni chalg'itmang, ber. $100 bular, $100. Har bittasi $100. Tushundingizmi? Pulingiz yetadimi? Har bittasiga $200 beraman. Hammasini olaman. Hammasini-yu? Hammasini olaman. Nimaga yuklaymiz? Ot aravaga yuklaylar. Bo'ldi, yomoniga uchrabmiz, tez qimilla. Mana seni hammasini yukladik. Bittasini olsam maylimi? Shuncha Bedapress olasiz. Buni qanaqa sotasan? Buni sotish muammo emas. Hozir mana shu videoni kommentiga Bedapress donasini $300 dan olaman degan jinnilar keladi. Shularga sotaman. Sizga muammo bo'lmasin, tushundingizmi? Akalar, Bedapress nech puldan bo'lyapti?